Ra'no, xayr. Ra'no tuzaldi bizada, yengillik bor. Faridaxon bo'ldilar endi. Ha, Farida? Salom alaykum de. О, быстрая девочка bo'ldi-ku. Ha? Qo'y, qo'y. Hozir. Hozir yana o'ynaysan, opang o'ynayapsin. Opa o'ynayapsin bitta. 44 ding, молодец. Endi Farida ursin. Mana yopsin. Endi navbat Ra'noga. Ha, Ra'no? Ay. Endi navbat Pariga. Ra'no 42 turdi. Opasidan o'tib ketdi. Mana tez. Navbat. Молодец. Qanday ish turar ekan? Opasi 40, singlisi 42. Singlisi Farida вообще молодец bo'ldi. 32 ta urdi. Ana. Uray. Просто. Ana hammamiz uchib ketyapmiz. Ojon. Voy, tez uchrar ekanmiz adasi. Boshqaruv adasini qo'llardi. Ra'noxonam boshqaryaptilar mani. Ana uni. Sizlar? Ishlamadik. Ishlamadim. Xursandligini qarang. Salom hammaga. Ra'noxon. Voy, voy adasiki. Qo'rqib ketyapman. Voy, adasini qishlaqimi? Nima qilyapsiz? Shunaqa chiroyli bo'yiydilar, kamida u 3 hafta turadi, bo'lmasa bir oydan ham ko'p turib beradi. Вообще zo'r. Hozir ko'rasizlar после sini. Bu go'zallikni qaranglar, qanaqa chiroyli bo'ldi, shunaqa o'zimga yoqdi. Endi mazza qilib qoshlarimni bo'yamasdan yuraman, shunaqa chiroyli bo'ldi. Hech qanaqa mini ishlatmasdan o'zlari etapma etap chiroyli qilib bo'yab, xuddi terilgandek effekt qilib, nima desam, oqartiruvchi, nima deyiladi buni, осветления mi, осветление qilib chiroyli qilib qo'ydilar. Asal qilib qaranglar, zo'r bo'lgani вообще yoqdi. Mandan uzoq bo'lsalar ham man специально oldilariga kelaman. Nechta odamga borganman, to'g'risi 2 hafta ham turmaydida, bir hafta ham turmaydi. Lekin bularniki, ishoninglar, 3 hafta, 4 haftadan ham ko'p turadi. Kuzatib tursanglar, qoshim doim shunaqa endi chiroyli bo'ladi. Rahmat, Barno opa, qo'l ko'z dard ko'rmasin, sog' bo'ling.